Sakinlik istagan ko'ngillar uchun. Sakina. Taxmina Sodiqning ishdan kelib, choy ichishga o'tirishini kutib turdi. Eriga ovqatini uzatgach gap boshladi. Sodiq aka, indinga dugonalarim bilan gapimiz bor. Yaxshi. Dadasi, indinga meni o'tirishim bo'ladi, deyapman. Xo'p, shunga men nima qilishim kerak? Siz menga yangi ko'ylakka pul berishingiz, men esa uni sotib olishim kerak. Taxmina, o'tgan oyda ham yangi ko'ylak olganding-ku. O'shani kiysang bo'lmaydimi? Ye, nimalar deyapsiz? U yerga hamma o'rtoqlarim yangi ko'ylaklarda borsa, men ular ko'rgan eski kiyimda boramanmi? Onasi, meni ham tushun. Oyligim hali chiqmadi. Buning ustiga boshimizda bir talay qarzlar bor. Taxmina erining gaplarini chort kesdi. Meni ishim yo'q. Qayerdan bo'lsa-da pul topib yangi ko'ylak olib berasiz. Taxmina o'rnidan turib, eriga ko'zlarini biroz qisib, zarda aralash gapirdi. Kambag'alning bolasi baribir kambag'al bo'larkanda, u xonadan chiqib ketdi. Lekin Taxminaning so'nggi gaplardan Sodiqning ko'ksida bir narsa chirt uzilgandek bo'ldi. Taxmina o'g'li Shavkatning yoniga kirib, yoniga yotdi. Yarim tun. Taxminaning birdan astmasi xuruj qilib, nafasi qisib, yuragi sanchiy boshladi. Yonida yotgan Shavkatni paypaslab topa olmas, o'g'li negadir joyida yo'q edi. U u yoqqa, bu yoqqa to'lg'onar, havo yetmaganidan qiynalardi. Bir payt o'ng yoniga qattiq ag'darilgandan pastga yiqilib tushdi. Ko'zlari tinib, ahvoli og'irlashdi. Oxiri qo'llarini eshik tomonga cho'zgancha hushidan ketdi. Tongda Sodiq Taxminaning ismini aytib chaqirdi. U ko'zini ochib, pastda ekanini angladi. O'rnidan turib yotoqxona tomon o'girildi. O'girildi-yu, ko'z oldidagi manzaradan hangmang bo'lib qoldi. Taxminaning jonsiz tanasi o'g'lining divanida yotar. Ko'zlari ochiq edi. Sodiq titragan lablari ila uning ismini aytib, qattiq-qattiq siltardi. Avvaliga Taxmina hech narsani tushunmadi, fahmlamadi. Biroz vaqt o'tgach, ya'ni xonaga shifokor kirib kelganida hammasi ayon bo'ldi. Bandalik ekan, uka, bardam bo'ling. Sodiq shifokorning so'zlarini eshitib jim turib qoldi. Taxminaning yuzlari ayanchli tus oldi. Bir necha soatda uyga qarindoshlar yig'ilishdi. Taxmina ularning barchasini ko'rar, eshitar, biroq birov uni borligini anglamasdi. Taxmina xonaga yig'ilgan mahalladosh ayollarning gaplarini tinglay boshladi. Yoshi nechida edi? Endi 27 ga kirgan ekan. Voy tovba, o'zi qanaqa ayol bo'lgan, rahmatli. Bilmaymiz. U unchalik mahallaga qo'shilmasdi. Ammo qo'shni Xurramxonning aytishicha, eri bilan kunda bo'lar bo'lmasga janjal chiqarib urishar ekan. Eri o'zi juda yaxshi odam, mahallaga, qo'shnilarga ko'p yordami tekkan. Bechora Sodiqjonga qiyin bo'ldi-da. Taxmina tashqarida Sodiqni hali ham nima bo'lganini tushunib yetmagan o'g'liga to'n va doppa kiydirayotganini ko'rib, ularning oldiga bordi. Shavkatning jajji qo'llaridan tutkisi, loppa yuzlardan o'pkisi kelar. Biroq buning iloji yo'q edi. So'ngra Taxmina e'tiborini eriga qaratdi. Uning mung to'la ko'zlariga nazar tashlab, o'zining de yig'lagisi kelar. Ammo negadir ko'zlardan yosh chiqmasdi. U Sodiqning egnidagi ko'ylagini biroz urinib qolganini ko'rib, g'alati bo'lib ketdi. Hayotligida ha deb o'zi uchun yangi kiyim olaveribdi-ku, erini sira o'ylamabdi. Sodiqjon o'g'lini kiyintirib bo'lishi hamanoq qotmadan kelgan, bo'ylari uzun bir yigit uni chaqirdi. Taxmini ulardan uzoqda bo'lsa ham, nima haqida suhbatlashayotganini eshitib turardi. Sodiq aka, kelinoyimni qayerga ko'mamiz? Sodiq biroz o'ylangandan so'ng javob berdi. O'z ota-onasining yoniga. Bu gapdan Taxmina cho'chib tushdi. Nahotki u bugun ota-onasining yoniga dafn etilsa. Ukajon, o'zingiz bu yog'iga qarashib yuborasiz, iltimos. Taxmina bu gaplardan bexabar qoldi. Chunki u allaqachon o'z xonasiga kirib olgandi. U nim qorong'u xonada atrofni ko'zdan kechirar, buyumlarga qarab chuqur o'yga tolardi. Kiyim javonida atigi bir martagina kiygan, hozirda esa
egasiz bo'lgan ko'ylaklar kitob javonida faqat chang artganida teginadigan, boshqa payt e'tibor bermaydigan Qur'on. Stulda erigina foydalanadigan, o'zi kir yuvganda ushlaydigan joy namoz turardi. Taxmini ko'pchilik singari namozni qaraganda o'qimoqchi, ro'molni ham o'shanda o'ramoqchi edi. Biroq ulgurmadi. U kiyimlarga qarab qanchalar latta puttagi ko'ngil qo'yganini tushundi. Sodiqning esa kiyimlari odma, sodda edi. Ba'zi ko'ylaklariga bir necha yil bo'lgan bo'lsa-da, hali yangidek turardi. Taxmini tashqariga chiqib, ayvonda tumonat odam yig'ilganini ko'rdi. Ammo ular qanday qilib tez paydo bo'lib qolganiga tushunmasdi. Erkaklar ro'parasida Anbar turardi. Inim, Alloh sizga va oilangizga sabr bersin. Banda dunyoga kelar ekan, uning ketmoqligi tayin. Siz zavjai halolingizdan rozimisiz? Taxmini erining yuzlariga iltijoli termuldi. Eri asta gapirdi. Roziman. Taxmini Sodiqning so'zidan xursand bo'ldi. Uning quloqlariga ayollarning pichir-pichiri chalindi. Roziman dedi. Ha, lekin yuzlardan bundayga o'xshamaydi-ku. Ishqilib Sodiqjon bu so'zlarni chin yurakdan aytgan bo'lsin. Yo'qsa, Taxmini u dunyoda juda qiynaladi. Qiyin bo'ladi sho'rlikka. Taxminaning ko'z oldi qorong'ulashib, kuni xuddi tundek tus oldi. Janoza namozdan keyin barcha erkaklar Anbarni ko'tarib, qabriston tomon yura boshladi. Oldinda Sodiq o'g'li Shavkatni ko'tarib, o'ychan bir holatda yurib borardi. Negadir qabristonga yaqinlashganlari sayin Taxminaning qo'rquvi oshar. Buni to'xtatishini chin dildan xohlardi. Qabriston eshigidan kirib boshlari bilan Taxmina turli xil ovozlar, chinqirqilar, oh-vohlarni eshitar. Bu ko'ngliga battar g'ulg'ula solardi. Ana, ota-onasining qabri. Taxmina yonma-yon bo'lgan qabrlarga termuldi. Birdan qayerdandir onasining ovozini eshitdi. Ha, aniq eshitdi. Eh, qizim, seni bunday holatda oldimizga kelishingni kutmagandik. Taxmina tinmay, oyi, oyi der. Ammo onasi buni eshitmaganday gapida davom etdi. Turmushga chiqishingdan oldin senga eringning aytganini bajar. Buyurgan ishlarini gap qaytarmay qil demapmidim? Sen esa bunday qilmading va oqibatda bugun er rizoligisiz qolding. Agar eringning so'zlariga itoat etganingda sen eng taqvodor, eng sabrli va jannati ayol bo'larding. Mana bu insonlar nega qichqirayotganini bilasanmi? Ularning ko'pi azob chekkanidan oh tortsa, ba'zilari senday benamozni qo'shni bo'layotganidan nola qilishyapti. Sen Alloh kechirsin, lekin kechirarmikan? Onasining sirli ovozi tinishi bilan u Anbar ichida paydo bo'ldi. Bu vaqtda go'rkovlar lahatni ham kovlab ochishdi. Taxmini o'zi ko'miladigan joyga nazar tashlab, hayratdan dong qotdi. Uning qabridan ilonlar bosh ko'tarar, tagidan esa olov yonib turardi. Erkaklar bu holatni ko'rmaganday Anbarni qabrga yaqinlashtirishdi. Taxmini erining bir qarashda ma'no o'qib bo'lmas yuzlarga so'nggi bor termuldi va ko'zlariga endi yosh keldi. U Tangriga yolvora boshladi. Ey Robbim, men gunohkor bandangni af et. Menga yana bir imkon ber. Eng yaxshi ayol, taqvodor inson bo'lishimga, erimning roziligini olishimga ruxsat ber. Meni hayot dunyoga qaytar. Endi kech. Taxminani o'z ukasi ichkariga qo'ydi va birinchi tuproqni tashladi. Taxmina qichqirdi, yolvordi, kechirim so'radi, ammo hech kim uni tinglamasdi. Har tuproq tashlanganda qabr ichi qizib torayib borardi. Oxirgi tuproq tashlanganda qabr shu darajada qizib ketdiki, bunga u chiday olmay qoldi va bor kuchini yig'lab baqirdi. Taxmina qo'rqib ko'zlarini ochdi. U jiqqa terga botgan, og'ir-og'ir nafas olardi. Atrofni ko'zdan kechirib, yonida o'g'li Shavkat pishillagancha uxlab yotganini ko'rdi-yu, bularning bari tushida bo'lganini tushunib yetdi. Yuragi quvonchdan hapqirgancha o'g'lini quchdi
yuzlardan o'pib erkaladi. So'ng o'rnidan turib, deraza yoniga bordi. Ko'chaga qarab, bomdod vaqti bo'lib qolganini sezdi. Taxmini oshxonaga kirib, ilk bor erining tahorati uchun suv hozirlashga kirishdi. Sodiq yotoqxonadan chiqib, xotinini bemahalda oshxonada kuymalanib yurganini ko'rib, bir ajablangan bo'lsa, unga mehr bilan qaraganini sezib, hayrati chandon oshdi. Tinchlikmi? Saharlab turib olibsan? O'zim sizga suv hozirlay dedim-da. Mengami? Nima? Meni sizdan boshqa xo'jayinim bormi? Sodiq yana gapirsa, urush chiqishidan bezillab indamadi. Lekin unday bo'lmas. Taxmini endi o'zgarganda. Ikkisi oldinma ketin turib namoz o'qishdi. Taxmini juda uzoq duo qildi. Hatto ko'zlariga yosh oldi. Taxmini surutoqda xayol surib o'tirgan erini ko'rib, yoniga bordi. Ha, dadasi, nima haqida o'y suryapsiz? Shunchaki, ishlarni rejalayapman. Sodiq aka, ertaga gapim bor dedim-ku. Kel, hozir janjal qilmaylik. Yo'q, avval eshiting. Shu gapimga bormoqchi emasman. Nega? Borgim kelmayapti. Undan ko'ra bugun bozorga borib, sizga yangi kiyimlar olamiz. Meni kiyimlarim bor-ku. Bo'lsa ham olamiz. Sengachi. Senga ko'ylak kerakmasmi? Yo'q, kerakmas. Sodiq javobdan lol qoldi. Axir senga yangi ko'ylaklar kiyish yoqardi-ku? Adashdingiz. Menga buyum emas, siz bilan o'g'limiz qadrlisiz. Taxmini shunday deb eriga yaqinroq o'tirib, yelkasiga boshini qo'ydi. Dadasi, kechagi gapim uchun meni kechiring. Qaysi gap? Kecha kechqurunga. Men kechirishdigul, u gapingni unutib ham yubordim. Endi hech ko'nglingizni og'rituvchi gap aytmayman. Rostini? Sen negadir o'zgarib qolibsanmi? Taxmina indamay, jilmayib qo'ya qoldi. U hali hamon erining yelkasidan boshini olmagan, ko'zlarini yumgancha turar. U shu holida o'zini tinch va baxtiyor his etardi.